Hurmatli dostlar, mana hozir hayot bekani ham mana kutib oldik va nihoyat. Assalomu alaykum, sizlar bilan yana bir bor kamera qarshisida ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun xudo xolasa mana Jasur akamni ham kutib oldim. Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Xudo xolasa bugun Moskvada kechki blogerlar bilan, blogger kursdoshlarimiz bilan kechki iftorlik qilamiz. Shunga hozir tayyorgarlik boshlanyapti. Xudo xolasa buni kuzatib borsalaring videoni oxirigacha juda ham qiziq bo'ladi. Mana shu do'stlar, tayyor bo'lsalaring, hozir boshlaymiz, ketdik. Are you listening? Damn. Hurmatli do'stlar, mana biz sekin-sekin yig'ilishni boshladik, mana Jasur akam boya ko'rsatdi. Mana bu yoqda oziq-ovqatga kelganlar. Xudo xolasa mana birgalikda bo'lamiz deb turdim. Mana bu yoqdan Ramazon aka kelib qoldilar, mana Ramazon aka shu yerdalar. Assalomu alaykum. Charchamasdan kelyapsizmi? Yana Ramazon akani ham ushlab oldik, sekin-sekin. Ramazon aka, yo'llar qanaqa aka? Proka yo'g'u, lekin men ya hech kim ko'rmadim. Menni ham ko'rmadim. Men dokumentni ochdim, hech kim tekshirmayapti. Yillar 100% biron bir kamchiligi yo'q. Xudo xolasa kamchilik bo'lmaydi. Endi bitta gapni qo'y. Aeroportdan kelyapman. Yaxshigina xabarlar bor. Xudo xolasa bugun kechqurun ertaga video chiqadi. Dokumentlar bo'yicha. Kanal Silkasiga apisaniyada bo'ladi. Xudo xolasa apisaniyaga qo'yib qo'yamiz. Mana shu do'stlar, sekin-sekin yig'ilishni boshladi. Endi yana ko'pchilik keladi. Bu ham bular hozir ozchilik hozir. Endi xudo xolasa qo'ldan kelgancha vlog qilib yuramiz. Mana shu do'stlar. Mikrofon kerakmi? Mikrofon bormi? Mikrofon kerak emas. Qayerga qarab gapiraman? Mana bu gap. Ha, bunisi, mana bunisiga qarab gapiraman. Ramazon aka, mana endi kanalingiz haqida bizni kanalimiz obunachilariga sekin tushunchani berib qo'ysangiz, yoqsa o'tib ko'rib obuna bo'lishadi. Assalomu alaykum. Hurmatli uzoq yaqindan tomosha qilib turgan aka-ukalar, opa-singillar. Xullas, Abdulvosita Momiq TV kanalini Momiq TV deganmiz. Momiq TV'ga. Momiq TV'ni kanalini obunachilari. Men Shomirzayev Ramazon. Meni kanalim ochiqda ikkita. Bittasi boshlangan top ma'lumotlar. Qayersizni bezovta qilayotgan bo'lsa qayeringiz? Ya'ni foydali maslahatlar desak, yaxshi bo'lsa kerak. Hamma foydali maslahatlar bor. O'shanda hozirgi trendda ketadigan yana bir ma'lumotlar bo'lyapti. Hozir men dokumentlar aynan o'zim Moskvadaligim sababli, aslida o'zimda ekanligim sababli o'sha dokumentlar, avia biletlar juda ham muammo bo'lyapti. O'shalarni yoritish maqsadida hozir ikkinchi kanalim yozdim, ochdim. Kanalimda xuddi shunaqa hozir o'zim boya aytib ketgandek aeroportdan kelyapman. Chiroyli ma'lumotlar bor, hammasini qo'yib ketyapman. Sizning o'zingiz gapingiz bo'ldi. Sizning yo'nalishingiz faqat avia bo'yicha, to'g'rimi? Avia. Yo'q. Avia dokumentlar yoki qanaqa? Musafirlar haqida desak bo'lsa kerak menimcha. Chunki kim nima ish qilyapti? Masalan, kafelar ochgan bor, o'zimizni aka-ukalarimiz ochgan kafelar bor, sartaroshlar bor, taksistlar bor. Blogerlar bor Moskvada, ular ayniqsa Moskvadagi musofirlardagilar desak bo'ladi, to'g'riroq bo'ladi. O'shalar haqida. Avia biletlar, dokumentlar hammasi haqida. Bu hamma narsa jonli bo'ladi. U yoqdan bu yoqdan gaplar bo'lmaydi. Registratsiyani ham qilaverasiz. Yo, men qilmayman. Registratsiya aralashmaysiz-da bo'ldi. Yo, yo, unaqa qilmayman. Mana shunaqa do'stlar. Xudo xolasa kanalda pisaning qo'yib qo'yamiz. Xo'p do'stlar, mana endi assalomu alaykum. Hurmatli
Kanalımız balantroq gapirasiz. Kanalimiz a'zolari. Bizi kanalımız şu aeroport yo'l sohasiga bo'ladi, shu aeroportlarning. Sizniki ham avia sohasi. Avia sohasiga, avia yo'nalishiga bizniki ham shu billetlar narxi, yo'llar masalasiga video olib boraman. Kanalim nomi Shahrabek TV. Shahrabek TV da? Shahrabek TV, Shahrabek TV. Kanalning linki shu opisaniyada bo'ladi har doimgidek. Davom eting. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yingizlar. Shu yo'l sohasiga, aeroport sohasiga birinchi bu kanaldan chiqadi hamma ma'lumotlar. Va boshqa yangiliklar bilan shu kanaldan kuzatib borishingiz mumkin. Shunaqa do'stlar. Moskvada sir bo'lmasa, qani bundan tashqari nima ish bilan shug'ullanasiz? Shu haqida ham ozgina tushuntirib bersangiz. Moskvaga shu nima dedi shu? Remont bilan shug'ullanamiz. Remont ishlarimiz, remontlar, shu ishlarimizni qilamiz hozirchalik. Mashinalar ishi ketyapti. Xudo xolasa yana boshqa ishlar ham qilamiz niyatlab. Shu Oybek Qosimovda 4-chi patok. Ha, Oybek Qosimovda 4-chi patokga o'qiydi. Kurslarda o'qiydilar. Hayotbek aka bilan o'tgan mavzu Hayotbek aka ham keladilar. Hayotbek aka 5-chi patokda o'qiydilar. Hurmatli do'stlar, mana hozir Hayotbek akani ham mana kutib oldik va nihoyat. Assalomu alaykum azizlar, tinchmisizlar, sog'mimsizlar, joning nomimmi? Hayotbek akani mana bu videodan siz bilan birga ishlagan videomiz shunaqangi zo'r ketdi, o'zimga yoqdi, men o'zim ko'rsatmayman. Xudoga shukr. Xudo xolasa bundan buyog'i ham inshaalloh nasib bo'lsa faqat birgalikda video qilamiz inshaalloh. Xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha imkon boricha tomoshabinlarning o'zlari baho ko'rib, baho berishadi. Bilamizki, yaxshi bir jamoa chiqadi bizdan. Albatta bunga sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar kerak bo'ladi. Albatta, agar kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'linglar. Videoyimiz yoqayotgan bo'lsa, yana vloglar qilamiz. Xudo xolasa, rejalar yozib chiqamiz, ikkalamiz. Biz xudo xolasa nasib bo'lsa, o'qishlar haqida, universitetlar haqida video qilamiz, ma'lumotlar beramiz. Undan tashqari, foydali kontent bo'ladi, aytganda. Kelgan mana bu bizda kamera orqasidan sayohatlar qilamiz, xudo xolasa nasib bo'lsa birgalikda qiziqarli videolar qilamiz. Xullas nima deydi, ko'rganda zerikmaysizlar inshaalloh. Mana shu xudo xolasa Hayotbek aka bilan birgalikda juda ham ko'p rejalarni qo'yganmiz, xudo xolasa birga-birga erishamiz nasib bo'lsa. Mana shunaqa. Endi xudo xolasa endi hozir choyxonaga osh zakaz berganmiz, iftorlikni qilamiz nasib bo'lsa. Hozir mana 9 kishi keldikmi? 9 kishi yig'ilgan bo'lsak endi kirib iftorlikka yaqin borib o'tirib endi oshni ham chiroyli qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa mana shunaqa do'stlar. Azizlar, ko'rib turib uzr, gapingizni bo'ldim. Azizlar, ko'rib turgan bo'lsanglar, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirib, fikrlaringizni bildirib, videorolikimizga baho bersangiz, bu albatta biz uchun motivatsiya bo'lgan bo'lardi. Sizlarning motivatsiyalaringiz bor, bizning ijodimiz bor. Azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunaqa do'stlar, har doim biz hozir unchalik ko'rishmayam, bir yildan o'tdi ko'rishmaganimizga. Hozir bu yerda faqat mana ko'pchilik bu yerda Oybek Qosimov shogirdi, Shahadaliyev shogirdlari ham bor. Ramazon aka Shahadaliyev ham o'qiydilar menga o'xshab, Oybek aka ham o'qiydilar. Mana shunaqa do'stlar. Hozir bugun bir kun vaqtimizni ajratib, blogger kursdoshlarimiz bilan chiroyli suhbat qilib, mana iftorlikni belgilab yig'ildik-da mana shunaqa. Hozir endi iftorlikka ham kiramiz nasib bo'lsa. Tayyor bo'lsalaring endi xudo xolasa choyxonada ko'rishguncha. Hurmatli do'stlar, mana safimiz kengayapti. Mana xudo xolasa mana G'anisher aka ham keldilar. Mana salom alaykum aka. Xudo xolasa mana kursdoshlarimiz 10 kishidan ko'proq yig'ildik. Mana endi hozir osh zakaz qilganmiz. Osh kelsa xudo xolasa yaxshi iftorlikni qilib, bugungi kunimizni yaxshi o'tkazgan bo'lamiz. Xudo xolasa yana hozir gaplashamiz, yana video davomida kuzatib boringlar. Hurmatli do'stlar, mana osh keldi. Xudo xolasa mana. Qani? Mana bu osh. Men bitta olib, men boshlab beramanda. Birinchi o'zim boshlayman, ha? Hammasi. Yemir qoshiqdan. Bitta bo'ldi. Bitta bilki. Ha, bilki kerak. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Va nihoyat osh keldi. Salomat bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Yo, boshdan ketsin. Yo'q, hech narsa qilmayman, montajga ketdi. O'zlarini qiynashadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Davay, boshdan ketdi.
uchun ikkinchi galda. Hurmatli do'stlar, mana bugungi video roligimiz o'z maqolasiga yetdi. Kursdoshlar bilan mana ko'rishib, o'tirib, iftorlik qilib, mana tugatdik. Endi mana shu video roligimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Xudo xolisa, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasiz. Gaplashamiz. Yana aldıysan ama bunge kayar.